Anomal sovuqdan birinchi bo'lib kimlar saqlanish kerak? Gidrometeorologiya xizmati ma'lumotlariga ko'ra, bugundan mamlakatimizga Volga bo'yi hududlardan sovuq havo massasi kirib kelishi boshlanadi. Natijada 10-15 yanvar sanalarida yurtimizda anomal sovuq kuzatilishi, havo harorati kechalari -12, -17 daraja, shimolda tunda -17, -22 daraja, ustyurt va cho'l hududlarining ba'zi joylarida esa -25, -27 daraja sovuq bo'lishi kutilmoqda. Xo'sh, bunday anomal harorat inson salomatligiga qanday ta'sir etadi? Uning zararli oqibatlaridan saqlanish usullari nimalardan iborat? Sog'liqni saqlash vaziri o'rinbosari Elmira Bastxanova shu haqdagi tavsiyalar bilan o'rtoqlashdi. Qattiq sovuqda ko'pincha qon tomirlarining keskin torayishi kuzatiladi, deydi vazir o'rinbosari. Ayniqsa gipertoniya, bosh miya qon tomirlari aterosklerozi, insult va infarktdan keyingi holat, stenokardiya kabi kasalliklar bilan og'rigan bemorlarga bunday noqulay ob-havo salbiy ta'sir ko'rsatadi. Ularni bosh va yurak sohasidagi og'riqlar bezovta qiladi. Shuningdek, bronx va o'pka xastaliklari, xususan bronxial astmaga chalingan bemorlarda kasallikning faol davridagi asoratlar zo'rayadi. Ya'ni, uydan ko'chaga chiqqanda bronxospazm yoki stenokardiyaning xuruj qilish xavfi ortadi. Shu sababli bunday insonlar shifokor tavsiyasi bilan yonida doimiy ichib yuradigan dorilarni olib yurish shart. Qolaversa, anomal sovuq teri va buyrak kasalligi bor bemorlarning umumiy holati yomonlashuviga ham sababchi bo'lishi mumkin. Chunki bunday sharoitda tana a'zolarining muzlab qolish ehtimoli yuqori. Shu bois sovuq qotishining oldini olish uchun ko'chaga chiqqanda issiq va qalin kiyimlar kiyish lozim. Bunda qo'lqop va jun paypoqlardan foydalanish juda muhim. Ayniqsa bosh va yirik qon tomirlari joylashgan bo'yin qismini issiq tutish talab etiladi. Sababi, bo'yindagi tomirlar inson bosh miyasini qon bilan ta'minlaydi. Anomal sovuqda alkogol va tamaki iste'mol qilishdan voz kechgan ma'qul. Boisi, bu zararli odatlar qon tomirlarini keskin toraytirib, qo'l va oyoqning qisqa muddatda muzlashiga sabab bo'lishi mumkin. Qattiq sovuq havo inson terisini haddan ortiq quritib yuboradi. Shu bois ko'chaga chiqishdan avval tarkibida suv bo'lgan dori vositalarini teriga surtmagan ma'qul. Aksincha, yog'li kremlarni qo'llash tavsiya etiladi. Sovuq kunlarda ertalab albatta nonushta qilish kerak. Och qolish tananing tez muzlashi va immunitet zaiflashishiga sabab bo'ladi. Iste'mol qilinadigan taomlar kaloriyasi issiq kunlarga nisbatan 25-30% ga oshirilishi maqsadga muvofiq. Bunda issiq va suyuq ovqatlar juda foydali. Anomal sovuq kunlari ochiq havoda kamroq bo'lish, bolalar va keksalarning ko'chaga chiqmasligi tavsiya etiladi, deyiladi Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati xabarida.